Assalomu alaykum aziz va muhtaram yurttaşlar. Mana bir necha daqiqalardan keyin yangi 2022 yil kirib keladi. Fursatdan foydalanib siz azizlarni tobora yaqinlashib kelayotgan yangi 2022 yil bilan tuman hokimligi hamda o'z nomimdan samimiy muborakbod etaman. Ortda qolayotgan yilimiz ko'p o'zgarishlarga boy bo'ldi. Xalqimiz bu yil ham o'zining tadbirkor İşbilarmon, bir-biriga dostu qadirdon ve yelkadosh ekanligini namoyon etdi. Ko'plab ehtiyojmand oilalarga ijtimoiy yordamlar ko'rsatildi. Shu bilan birgalikda ayol-qizlarga ve yoshlarga ham katta e'tibor qaratildi. Tadbirkorlik istagini bildirgan yoshlarimizga subsidiyalar ve imtiyozli kreditlar ajratildi. Buning natijasida ko'plab yoshlarimiz öz tadbirkorliklariga asos soldilar. Yakunlayotgan 2021 yilda ta'lim, sog'liqni saqlash, sport, madaniyat, qurilish ve iqtisodiy sohalarda ham bir qancha ishlar amalga oshirildi. Biz bu sohalardagi ishlarimizni hurmatli prezidentimiz tomonidan belgilangan islohotlar asosida 2022 yilda ham jadal suratlar bilan amalga oshiramiz. Hurmatli yurttaşlar, barchangizni so'zimning yakunida yana bir bor yangi 2022 yil bilan samimiy muborakbod etaman. Sizlarga oilaviy xotirjamlik, tinchlik, totuvlik, dasturxoningizga qut baraka, o'zlaringizga mustahkam sog'lik tilayman. Yangi yilingiz qutlug' bo'lsin.